Uyimdagi erkaklar hammang hammomga bir itta ishqalab cho'miltirib qo'yaychi. Qani erkak ullarim, qani? Ikkita. Uchinchisi qaydan keldi? Sen qayga? Cho'milgani? Bor, undan ko'ra singlingni cho'miltir. Men uni cho'miltirmayman. Dada, opam cho'miltirmasin, qo'li rosa qattiq. Opa emas, aka bola, tushundingmi? Cho'milaman. Beting qatib erkaklashmay yurgin, yo'qol. Dada, menga ko'proq non to'g'rab bering. Bo'ldi, Shahlobek, mana ustiga sho'rva keladi. Bosib bosib ichib olinglar, xo'pmi? Endi tezroq ovqatlaning denglar, bo'lmasa свет o'chib qol. Deyishga ham ulgurmadim, a? O'zizman. Dada, hayvonchalarni o'xshatib bering. Ha degani kelib qopti. Men emas, men emas, sen. Sen, sen, sen. sen qilyapsan. Baxti, Baxti. Yo'q, sen, sen, yo'q, sen, sen, sen. Men pup qildim. Nima bu, nashatinli spirtmi? Qaysi biringni ichingda it o'lgan? Eshikni och, свет o'lsa bang'illab ketadi.